Kattaligini qaranglar buni. Ko'ryapsizlarmi? Mana haqiqiy gabarit. Endi buni orqa kichkina balonlari ham buriladi, boshqariladi u ham. Bo'lmasa bu faqat голова ni o'zi boshqara olmaydi buni. Shu keskin поворот qilishga, burilishga yordam beradi bu. Bu nima ekan endi bu? Biladiganlar bo'lsa, kommentga yozib tashlab yuboringlar. Nima bo'lishi mumkin bu? 30 metr bormi deymanda.